onani hali janozasi bo'lgani yo'q, opa singil chachini yuliyapti bir-birini. Nimaga deb o'ylaysiz shuni? Onadan qolgan taqinchoqni talashib. Talashib. Aka uka janozadan oldin bir-biri bilan orozlashib qolyapti. Gaplashmaydigan darajada. Nimaga deb o'ylaysiz? Dadadan bitta mashina qolgan. U aytayapti menga deydi, u aytayapti menga deydi. Ko'ryapsizlar? Qiyomatning alomatlaridan bittasi qiyomatga yaqin hech kim meros bo'lmay qo'yadi deyilgan. Bugun bizda shu darajada ahmoqona bir gordis paydo bo'ldi. Ahmoqona bir fikr, ahmoqona bir oriyat paydo bo'ldi. Ota-onadan keyin ota-onadan qolgan merosni bolalarga bo'lib berish kerak degan narsani "Ey, nima deyapsan sen?" deydi. Bo'lmaslik harom, bo'lmaslik qiyomati belgisi. Bo'lishlik bu farz bu. Alloh birorta ibodatni merosçalik o'rgatmagan. Namoz o'qi, zakot ber, haj qil, ilm o'qi, yaxshilik qil deb ketavergan. Merosni Alloh o'zi taqsim qilib bergan, tasavvur qilyapsizlarmi? Alloh merosni o'zi bo'lib bergan. Ota ölse, hatını kalsa, hatınge kança, oğulge kança, kızge kança. Fakat kızı bosa kança, fakat oğlu bosa kança, oğlu bosa, ölgende aki ülkeleri aladı mı, omeydi mi? Yine kayıtta ettim, mirası Rabbimiz Allah bölü bergen. Nemege de oynayız. Şu derecede muhim mesele bu genlik için Allah ozu taksimatı bergen.